Assalomu alaykum Greenline'ning hurmatli obunachilari. Yakkasaroy rayoni MVdan orqasidagi mahallada 2700 uyli uchastkamizda sotuvdi. Uchastkamizda 3 etajli polnus avtorskiy proyekti qurib bitkazilgan. Eshikdan kirganda ko'rishingiz mumkin, o'ng qo'limizda zakriti garaj, polnus to'pli pol qilingan garajlarda ham uyimizda individual avtorskiy proyekti qurib bitkazilgan. Ko'rishingiz mumkin, terrasasi bor zaldan. Shunda terrasaga chiqiladi, uni ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Eshikdan kirganda mana aytib o'tganimdek parkovochnaya zona, mana uyimizning ichki tomoni. Eshikdan kirganda chap qo'lda garderobni. Ikkinchi etajga chiqadigan lestnitsa, podvalga tushadigan lestnitsalarimiz polnosti klimat kontrollar qilingan. Yaxshi sifatli eshiklar qo'yilgan. Birinchi xonamizda zal. Kattagina zal ko'rishingiz mumkin, sifatli abo'y tarketlar qilingan, konditsionerlar qo'yib qo'yilgan. Zallar razmeri kattagina, zalni katta plyusi zaldan shundoq ko'rishingiz mumkin, hovliga chiqiladi. Maza qilib o'tirgani mo'ljallangan joy, juda ham yaxshi rayonda joylashgan, elitni rayon. Hamma narsa shaharga dostupnosti, infrastrukturasi juda ham razvitiy. Общий санузел. Mehmonxonaga mo'ljallangan kuxna. Kuxnada, ya'ni letnik kuxnaga o'tsa bo'ladi. Hovlimiz kattagina. Kuxna stolovisi ichida. Bu yerda mana rabochiy zona. Mana kattagina stolovisi o'zini konditsionerlari bilan. Kuxnada aytib o'tganimdek, letnik kuxnaga o'tamiz. O'rtada kattagina zelenaya zona. Hamyoq akkuratni qilib yopib qo'yilgan, qo'shnilari hovlisi ham ko'rinmaydi. Mana letnik kuxnaga mo'ljal qoldirib ketilgan joy. Xudo xohlasa sotib oladigan odam polnosti letnik kuxnaga asosi ham bo'ladi. Bu yerda mana tapchanga joy qoldirilgan. Hozirgi zamonaviy stilda qurib bitkazilgan uchastka. Ikkinchi etajimizda polnosti spalni zonalarga bo'lingan. Hosilni ko'rsatib o'taman. Chap qo'limizda roditelskiy spalni, ichida o'zini sanuzel garderobi bilan. Spalni razmeri kattagina, kattagina balkoni bor spalnida. Kelganlar bemalol bafurchani ma'lumot olsanglar bo'ladi. Sanuzel va garderob nilarimiz. Kattagina sanuzel. Plus garderobni. Keyingi ikkita xonamiz detskiyga mo'ljallangan, bittasi kabinet. Endi sotib oladigan odamlar o'zingizlarga to'g'rilab mo'ljallaysizlar. Katta-kattagina razmerdagi xonalar. Hamma xonada oyna bor, quyosh tushishi, havo aylanishi polnosti hisobga olingan. O'rtada mana общий санузел. Vanna qilingan, klimat kontroli polnosti. Hozirgi zamon talabiga javob beradigan narsalar qo'yilgan uyda. Yana bitta xona. Mana sizlarga uyimizni podvaldan hozir ko'rsatib o'tamiz. Podval polnosti splashno qilingan. Chap qo'limizda bitta kattagina xona. To'rtta eshigimiz garajga chiqadi. Garajdan mashinani qo'yib, shunda podvalga tushib, podvaldan uy ichiga o'tib ketsa bo'ladi. Zimniy garaj to'pli pol sistemalari bilan avtomatik eshiklar bilan qo'yilgan. Botmani kinoteatr qilib qo'ysa ham bo'ladi. Ilgari sotib oladigan odamlar polnosti o'zingizlarga to'g'rilab mo'ljallaysizlar. Botda mana bitta prochistin xona, kir mashina bo'lgan joy qolib ketilgan. Dush va plus turetskiy hammam bor, hozir osvetleniyasi yo'q ekan. Kelganlar polnosti dополнительный informatsiya olsanglar bo'ladi. Ikkinchi xonalarimiz уже санузел, котельный. Shunga o'xshash xonalar, prochka, общий санузел. Bu yerda mana котельная joylashgan. Yaxshi sistemalar qo'yilgan, polnosti
Yemen ikide rezidenli xonali. Garderobni qilib qo'ysa ham bo'ladi. Mana sizlarga finalni vidga uyimizni ko'chadan yana bir bora ko'rsatib o'tamiz. Finalni vidga uchastkamizni ko'chadan yana bir bora ko'rsinglar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham yaxshi rayonda joylashgan. Narxini 275 ming dollarga narxlaymiz. Narxlari xudo xohlasa kelishiladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.